Assalomu alaykum aziz do'stlar. Hammaga xayrli kun o'rtoqlar. Mana hozir eski joyimizga keldik. Mana hozir suvlar kamaygan. Baliq uryapti. Bitta triguba ushladik. Trigubani bilsalaring kerak. Mana suv kamaygan ancha. Mana tabiat qanday chiroyli joylar. Hozir nima qilyapman? Mana poplovaklar qimirlashini ko'ryapsizlarmi? Qanday? Mana ushlayapmiz. Baliq mana tangalari bizlardan oldin kelib, endi kechqurun turganmi deyman-da, bular tutgan. Baliq so'yib pishirishgan alovlari. Bizlar endi kunduz kun keldik. Mana ushlayapmiz. Joy zo'r. Вообще. Baliq zo'r. Juda ham katta-katta baliqlar bor.